Assalomu alaykum. Yoshlar teleradio kanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Assalomu alaykum. Dastlab doimgidek ko'rsatuvimizning qisqacha mazmuni bilan tanishtirib o'tamiz. Yangi tashkil etilgan O'zbekiston mahallalari uyushmasining dastlabki ta'sis konferensiyasi o'tkazildi. Bojxonada telefon va zargarlik buyumlarining noqonuniy olib o'tilishi holati fosh etildi. Sirdaryoda kanalga tushib cho'kib ketgan ikkita o'smirning jasadlari topildimi? Poytaxtimizda yo'qolib borayotgan noyob o'simliklarni yetishtiruvchi biotexnologiya laboratoriyasi ochildi. Islandiyada vulqon otilishi to'xtadi, biroq geologlar xavfli vaziyat hanuz saqlanib qolayotganligi haqida ogohlantirishmoqda. Nodirbek Abdusattorov Tata Steel Chess turnirida mag'lubiyatsiz yurishini davom ettirmoqda. Mahalliy ishlab chiqaruvchilar uchun soliq imtiyozlarini kengaytirish, tadbirkorlik subyektlarining erkin harakatlanishini qonun bilan mustahkamlash, farmatsevtika sohasidagi qonunchilikni yanada takomillashtirish kabi masalalar bugun hukumat hal etishi lozim bo'lgan og'riqli jihatlardan hisoblanadi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi kengaytirilgan yig'ilishida deputatlar mazkur masalalarni qamrab olgan qonun loyihalarini ko'rib chiqishdi. Yalpi majlis kun tartibidan 16 masala o'rin oldi. Ularning 13-tasi qonun loyihasi, 3-tasi esa parlament so'roviga tegishli tashkilot rahbarlarining axboroti bo'ldi. Dastlabki masala O'zbekiston Respublikasi Soliq kodeksining 483-moddasiga mahalliy zargarlik buyumlarini ishlab chiqarishni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan qo'shimcha kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi bo'ldi. Ta'kidlanganidek, zargarlik buyumlarini ishlab chiqarish, xomashyo xaridi, ishlab chiqarilgan mahsulot savdosining katta qismi yashirin tarzda amalga oshirilmoqda va tashkil etilgan yangi ishlab chiqarish quvvatlari to'laqonli faoliyat ko'rsatmayapti. Shu sabab qonun loyihasi bilan mahalliy ishlab chiqaruvchilarga soliq imtiyozlari berilmoqda. Soliq kodeksining 75-moddasiga asosan soliq imtiyozlari kupi bilan 3 yil muddatga berilishini inobatga olib, loyihadagi 2023 yil 1 noyabrdan jumlasi 2024 yil 1 yanvardan deb o'zgartirildi. Import qilinayotgan zargarlik buyumlar uchun ishlatiladigan toshlar kirib kelganda bizda qo'shimcha qiymat solig'idan tashqari import bojlari bor. Import bojlariga ham imtiyoz berilgan prezident qarori bilan. Ularning muddati qarorga asosan 26 yil 1 yanvargacha, ya'ni 2 yil imtiyoz berilgan. Qo'shimcha qiymat solig'i bo'yicha imtiyoz berish taklifi kiritilgan, lekin u yerda muddat ko'rsatilmagan. Shu uchun biz taklif bergandik, ikkalasi bir xil bo'lsin. Soliq kodeksiga o'zgartirish kiritayapmiz 483-moddasiga. Xuddi shu kodeksda 243-moddasida aynan solig'idan ozod etishda qimmatbaho va yarim qimmatbaho tarzda berilgan. Hozir bitta kodeksda biz ikkita narsani ishlatyapmiz-da, bitta joyda qimmatbaho, yarim qimmatbaho deyapmiz. Bitta joyda qimmatbaho deyapmiz. Mana shuni moslashtirish kerak. Agar biz yarim qimmatbaho toshlar deb qo'shadigan bo'lsa, hozir aytgandek, u biz uning ro'yxatini TIFTN kodidan aniqlashimiz kerak bo'ladi. Bahs munozaralarga sabab bo'lgan qonun loyihasi takomilga yetkazish zarurligi sabab Byudjet va iqtisodiy islohotlar qo'mitasiga qaytarildi. Shundan so'ng deputatlar tabiatni muhofaza qilish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirishlar kiritish haqidagi qonun loyihasini ko'rib chiqishdi. Mazkur qonun loyihasi ham takomillashtirish sharti bilan qaytarildi. Navbatdagi masala bolalar sog'lomlashtirish oromgohlarining faoliyatini yanada qo'llab-quvvatlashga qaratilgan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimcha kiritish haqida qonun loyihasi bo'ldi. Qonun loyihasi orqali bolalar sog'lomlashtirish oromgohlari yil davomida ishlaydimi degan savolga javob izlandi. Bu faqat lagerlar negizida bolalarni dam olish mavsumidan tashqari davrda tashkil etiladigan dam olish maskanlari mustasno. Demak, bolalar shu lager deymizda, shundan yozdagi mavsum yozda bo'ladimi? Yozda. Undan tashqari bo'ladigan bo'lsa sertifikatlanmas ekan. Xo'p, yozda bo'ladigan bo'lsa-chi, bolalar lageri sertifikatlanadimi unda? Mirzo Mo'yinxonovich, 3 oy bu bolalar lageri rukunda ishlaydi. Boshqa paytda bo'lsa ota-onalar ham kelishi mumkin, yosh kattalar ham o'tgan dam olishi mumkin. U paytda ular foyda oladi. Nima uchun mavsumda sertifikatlanish kerak ekan? Mavsumdan tashqarida sertifikatlanmaydi. Sabab mavsumda sertifikatlanmaydi bu. Unaqa demayapti-da. Ertaga bittasi oladi, sog'lomlashtirish maskanini qishki mavsumini oladi-da, dam olish zonasi qiladi-da, u yerga haligi tog' chang'isini, trassasini tashkil qiladi. Keyin xavfsizlik masalasi bor-ku, bir qandaydir nima bo'lsa, haligi hodisa bo'lsa boradi. Yo'q, qonunda deputatlar aytgan, "Men qani sertifikating?" desa, "Sertifikat shart emas menga" deydi.
Nerginge şart, başkalar gibi. Bunge şart bu mu yakalı yaptı? Şularını sertifikatlaştırmayalık deseler, bunda ikinci kısım kılık koşu veremez. Doğru buladı. Lekin, şular tok trastası kıladırken olsa, tok çangız trastası, plaj kıladırken olsa, sertifikattan ötsün. Bundan tashqari farmatsevtika sohasidagi qonunchilikni yanada takomillashtirish, mikromoliyaviy xizmatlardan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirishga qaratilgan qonun loyihalari ham deputatlar tomonidan ma'qullanib qabul qilindi. Shuningdek, sudyalarning har chorakda ommaviy axborot vositalari orqali axborot berishi, tadbirkorlarning tashqi iqtisodiy faolligini oshirish, aholi bandligini ta'minlash masalalari yuzasidan parlament so'roviga yuborilgan javoblar ham ko'rib chiqildi. Gulnora Qorboyeva, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar. Davom etamiz. Bugun jamiyatimizda tez-tez uchrab turadigan oilaviy muammolarni hal etish deysizmi yoki yoshlarning har xil noqonuniy oqimlarga kirib ketishining oldini olishda mahallaning o'rni katta. O'zbekiston prezidentining 2023-yilning 21-dekabr sanasida qabul qilingan sohaga doir qarori asosida tizimda boshqaruvni yanada takomillashtirish maqsadida O'zbekiston mahallalar uyushmasining faoliyati yo'lga qo'yildi. Ya'ni aytib o'tish kerak, qaror ijrosini ta'minlash uchun ilk qadam tashlandi. Poytaxtimizda bo'lib o'tgan O'zbekiston mahallalari uyushmasining dastlabki ta'sis konferensiyasida ko'rib chiqilgan masalalar haqida Azizaxon Ilyosxonova xabar qiladi. Yurtimizda 9400 dan ziyod mahallalar mavjud va ularda 66 mingdan ortiq xodim faoliyat yuritadi. Ammo ularning ishlari samarasini qoniqarli deb bo'lmaydi. Aynan shuning uchun ham ushbu fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organiga e'tibor qaratildi. O'zbekiston mahallalar uyushmasining ta'sis konferensiyasida ishtirok etish uchun respublikamizning barcha hududlaridan saylangan 140 nafar mahalla raislari yetib kelishdi. Kun avvalida ular yangi O'zbekiston bog'ida bo'lishdi. Bog' markazidagi Mustaqillik monumenti poyiga gul qo'yish marosimi tashkil qilindi. So'ng O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruvi akademiyasi majlislar zalida konferensiya boshlandi. Ishchi hay'ati a'zosi sifatida Oliy Majlis Senati raisi Tanzila Norboyeva so'zga chiqdi. Mahallani qo'llab-quvvatlash Respublika Kengashi, Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar, Toshkent shahar va tumanlar shahar kengashlari tashkil etildi. Bosh vazir Respublika Kengashiga hududiy va tuman shahar kengashlariga tegishlicha Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi va hokimlar raislik qilishadi. Yangi ta'sis qilingan O'zbekiston mahallalar uyushmasi nodavlat notijorat tashkilot hisoblanadi. Endilikda mahallalarning byudjeti ancha mustahkamlanadigan bo'lmoqda. Mahalla byudjetining manbalari sifatida mol-mulk va yer solig'ining 10% hamda bo'sh turgan ko'chmas mulkni sotish va binolar ijarasidan tushumlar etib belgilandi. Natijada mahallalarda yiliga qo'shimcha 500 milliard so'm mablag'lar shakllanadi. Soliq yig'imlarini mahallaga tushishi, mahallani o'zini byudjetiga ega bo'lishi. Bu majoziy ma'noda aytganda, biz mahalla raisidan qo'li yanada uzun bo'lgan. Keyin mahalla raislarining so'rovi deputat so'roviga tenglashtirilishi katta o'zgarish mahalla raislariga mas'uliyat yuklaydi. Konferensiyada O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi Nuriddin Xoliqnazarov ham ishtirok etib, muqaddas islom dinining arkonlariga amal qilishdagi ortiqcha dabdababozliklarni tanqid qildi. Jumladan umra safarlari, haj ziyoratlaridan kelganlarni o'ta katta sarf xarajat va o'rinsiz xatti-harakatlar bilan kutib olinishini qoraladi. Mahallalardagi diniy masalalarga mas'ul inson tayinlanishini bildirdi. Endi har bir mahallani o'zini diniy maslahatchisi biz tomonidan qo'yildi. Maqsad hamma ham o'zicha dindan gapirmasin. Hamma ham o'zicha dindan fatvo bermasin. Shuning uchun biz har biriga bittadan imom ajratib, alohida ularni mahallaga biriktirganligi to'g'risida qo'yib, albom qilib imomlarimiz qo'liga mahalla pasportini tutdik. O'sha mahallasida endi imom xatib diniy nuqtai nazardan o'zlarini maslahatlarini beradi. Uyushmaning ustavi ramzi belgilandi. Yangi uyushma raisining lavozimi bosh vazir o'rinbosari lavozimiga tenglashtirilgani ma'lum qilindi. Nomzod sifatida ko'rsatilgan Qahramon Quronboyev O'zbekiston mahallalar uyushmasi raisi etib saylandi. Unga ikki o'rinbosarni saylash masalasi ham yechimini topdi. Konferensiya ishtirokchilari nomidan mahallalar faollariga murojaat qabul qilindi. Azizaxon Ilyosxonova, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.
Biz yuqorida yoshlarning muammolarini o'rganish va ularni hal etishda mahallaning o'rni haqida gapirdik. Aynan shunday masalalar bilan alohida shug'ullanish uchun bugun har bir mahallada yoshlar yetakchilarining faoliyati yo'lga qo'yilgan. Albatta, Azamat, ayni kunlarda mahalla yetakchilari xonadon-xonadon o'rganish ishlarini olib borishayotgan ekan. Xo'sh, bu borada Farg'onada olib borilayotgan ishlardan yoshlar mamnunmi? Muxbirimiz Gulnora G'iyosova jarayonlarni o'rganishga harakat qilgan. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan yoshlar bilan ishlashning yangi mexanizmi yaratildi hamda mahallalarda yoshlar yetakchilari faoliyati yo'lga qo'yilgan edi. Xo'sh, buning afzalliklari nimada bo'ldi? Avvalo, yoshlar bilan ishlashda mahallalarda e'tibor kuchaydi va har bir xonadondagi yosh bilan individual ishlash imkoniyati yaratildi. Farg'ona viloyatidagi yoshlar yetakchilari tomonidan bugun ushbu islohotlar ijrosi davom ettirilmoqda. Farg'ona shahri Huvaydo mahalla fuqarolar yig'inidagi Ahmedovlar oilasida 3 nafar yoshlar istiqomat qilishadi. Ulardan biri Fozil Qoridir. Yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar yoshlar yetakchisi orqali ularga yetib kelayotganligini u e'tirof etadi. O'qishni bitirganman. Davlatga foyda sezadigan bir yetuk inson bo'lish niyatida 1 oylik chaqiruv rezerviga borish imkoniyati bo'lmagan sababli mahalla yoshlar yetakchisi yordam berdilar. Harbiy xizmatga borib keldim. Endi ichki ishlar xizmatiga ishga kirish niyatim bor va davlatga foyda sezadigan inson bo'lishga harakat qilaman. Ushbu oilaning kelini Gulbarno kichik yoshli farzandi borligi sababli ishlashga imkoniyat yo'q, ammo uyda bo'sh o'tirmay qandolachilik mahsulotlari tayyorlab, savdo shoxobchalariga yetkazib beradi. U endi o'z faoliyatini kengaytirishni maqsad qildi va buni yoshlarning tashabbus va istaklari, muammolarini o'rganishga kelgan mahalla yoshlar yetakchisiga bildirdi. Har xil pishiriqlar pishiraman. Magazinlarga tarqatamiz. Oz bo'lsa ham daromadimiz bor. Menga pishiriq pechi kerak edi. Buni olish imkoniyatim yo'q edi. Yoshlar yetakchisiga buni murojaat qildim. Olib berishlarini aytishdi. Farg'ona shahridagi Yulduz mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi yoshlardan biri Nurullohxon 5 yil davomida migratsiyada ishlab yurgan. O'zbekistonga qaytib, tabiiyki ishsiz edi. Yoshlar yetakchisiga o'tgan yildagi o'rganish jarayonlarida qiziqishlarini bildirdi va imtiyozli kredit olib, hozirda kichik tadbirkorga aylandi. Farg'ona viloyatida 1062 ta mahalla fuqarolar yig'inlari mavjud bo'lib, ularning har birida yoshlar yetakchilari faoliyati yo'lga qo'yilgan. Hozirgi kunda xonadon-xonadon yurib o'rganish ishlari davom etmoqda. Yaqin kunlarda ijtimoiy tarmoqlar orqali Sirdaryoda voyaga yetmagan 5 nafar bolaning avtomobilni boshqarish oqibatida kanalga tushib ketganligi haqidagi xabarlar tarqalgan edi. Aniqlanishicha, holat bolalarni nazoratsiz qoldirish oqibatida sodir bo'lgan. Gap shundaki, voyaga yetmagan bola boshqaruvida bo'lgan avtomobil kanalga tushib ketishi oqibatida mashinada bo'lgan o'smirlarning 3 nafari qutqarib qolingan. 2 nafar egizak esa cho'kib ketgan. Xo'sh, bu bolalarning jasadlari topildimi? Sirdaryolik muxbirimiz tafsilotlarni o'rgandi. Sirdaryo viloyatining Guliston tumani Inoqlik mahallasi hududidan oqib o'tuvchi 10 tarmoq kanaliga qizil rangli Gentra rusumli yengil avtomashina voyaga yetmagan o'quvchining rul boshqaruvini yo'qotishi oqibatida tushib ketadi. Avtomashinada bo'lgan jami 5 nafar voyaga yetmaganlardan 3 nafari voqea ro'y bergan vaqtida suvdan chiqishga ulguradi. Ammo egizak o'smirlar bir-birlarini qutqaraman deb suvga cho'kib ketgan. 3 kun davomida Sirdaryo viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasining g'avvoslari tomonidan qutqaruv-qidiruv ishlari olib borilgan. Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi yong'in qutqaruv otryadi qutqaruvchilari ekipaji voqea joyiga yetib borgandan so'ng maxsus texnikalar yordamida ushbu avtomashina zovurdan olib chiqilishga muvaffaq bo'lingan. Holat sodir bo'lgan vaqtda o'sha avtomashina ichida 5 nafar maktab o'quvchilari bo'lgan va bu vaqtda 3 nafari qirg'oqqa chiqishga muvaffaq bo'lgan, o'sha yerda mahalliy fuqarolar tomonidan yordam ko'rsatilgan. Shundan so'ng olingan tan jarohatlari tufayli 3 nafar fuqaro tuman tibbiyot birlashmasiga yuborilgan. Ushbu holat davomida o'sha Hasan Husanlarni bir nafari suv yuzasiga chiqqanligi aniqlandi. Undan so'ng o'sha akasi, ya'ni egzagi uni qutqarish uchun suvga qaytib tushgandan so'ng, afsuski u ham qaytib chiqmagan. Olib borilgan tadbirlar natijasida 2 nafar fuqaroni suvdan tanasi topildi va tuman ichki ishlar bo'limiga berildi. Ma'lum bo'lishicha, voqea sodir bo'lgan kun suv sathi yuqori bo'lgan. Egizaklarni qutqarish maqsadida kanaldagi suv sathi pasaytirilgan. Ming afsuski, suvdan 16 yoshdagi egizaklarning jasadlari olib chiqildi. Haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmay turib, avtomashina boshqarishning oqibatida 2 nafar voyaga yetmagan egizaklar hayotdan ko'z yumdi. Nigora Imomqulova, Xo'jakeldi Safarov, Sirdaryo yoshlar. Dasturimiz davom etadi. Qing'ir yo'llar bilan boylik orttirishni niyat qilgan odam ertami kechmi baribir pand yeydi.
Buni kimdir teran anglab, o'z nafsini jilovlasa, boshqa birov ko'ngilsiz holatlarning menga aloqasi yo'q deb o'ylab, hatto organ xodimlarini ham cho'chirishga harakat qiladi. Mamlakatimiz bojxonachilari tomonidan ana shunday niyatdagi kimsalarning noqonuniy ravishda telefon va zargarlik buyumlarini olib o'tishga urinishlari yo'qqa chiqarildi. Toshkent xalqaro aeroporti chegara bojxona posti xodimlari tomonidan aniqlangan holatda Sharja Toshkent yo'nalishi bo'yicha uchib kelgan umumiy uchib kelish zalining yashil yo'lagi orqali harakatlanayotgan fuqaroning xatti-harakatlari bojxonachilar e'tiborini tortadi. Shundan so'ng fuqaroga tegishli qo'l chemadani belgilangan tartibda bojxona ko'rigidan o'tkazildi. Natijada chemadan ichida belgilangan tartibda bojxona nazoratiga taqdim etilmagan, bojxona nazoratidan yashirilgan qiymati 1 milliard 300 million so'mlik 65 dona iPhone 15 rusumli uyali aloqa vositalari borligi aniqlandi. Toshkent xalqaro aeroportida ushbu reys bilan uchib kelgan yana bir fuqaroning qo'l yuki belgilangan tartibda bojxona nazoratidan o'tkazilganida, ichida bojxona nazoratiga belgilangan tartibda taqdim etilmagan qiymati 1 milliard 100 million so'mlik 52 dona iPhone 15 rusumli uyali aloqa vositalarini yashirib olib o'tayotganligi aniqlandi. Mazkur holatda ushbu telefonlar belgilangan tartiblarda UzIMEI tizimidan ro'yxatdan o'tkazilmaganligi sababli kelgusida begona shaxslarning nomlariga ularning roziligisiz ro'yxatdan o'tkazilishi mumkinligining ham oldi olindi. Ma'lumki, jismoniy shaxslar qiymati 100 million so'mgacha bo'lgan tayyor zargarlik buyumlarini yo'lovchi bojxona deklaratsiyasini to'ldirmasdan, 100 million so'm hamda undan ortiq bo'lgan qismini esa yo'lovchi bojxona deklaratsiyasi asosida mamlakatimiz hududidan tashqariga olib chiqishlari mumkin. Toshkent xalqaro aeroportida bojxonachilar zargarlik buyumlarini yashirincha olib kirishning g'ayrioddiy usulini fosh qilishdi. Toshkent Daily yo'nalishida uchib ketayotgan 3 nafar fuqarolarning harakatlari bojxonachilar e'tiborini tortadi. Belgilangan tartibda o'tkazilgan bojxona ko'rigi natijasida fuqarolarga tegishli chemadan tutqichi ichiga yashirilgan umumiy qiymati sal kam 85 million so'mlik og'irligi 123 gram bo'lgan 83 dona quyma bo'laklari borligi aniqlandi. Navbatdagi aniqlangan holatda esa xuddi shu reys bilan uchib ketayotgan fuqaroga tegishli qo'l yuklari belgilangan tartibda bojxona nazoratidan o'tkazildi. Natijada non orasiga va chemadan tutqichlarga ustalik bilan yashirilgan qiymati 62 million so'mlik 92 gram bo'lgan 25 dona quyma bo'laklari borligi aniqlandi. Hozirda yuqoridagi barcha holatlar yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Davom etamiz. Biz keyingi paytlarda ekologiyaning o'zgarishi, noyob o'simliklarning yo'qolib borayotgani haqida ko'p gapiryapmiz. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi hududidagi eng katta tabiiy bog'lardan biri hisoblangan Toshkent botanika bog'ida ana shunday noyob turdagi o'simliklarni yetishtiruvchi biotexnologiya laboratoriyasi ochildi. Uning texnik bazasi 2021 yildan 2024 yilgacha moliyalashtirilgan in vitro usulida dorivor o'simliklarni ko'paytirish va tashkil etish texnologiyasini yaratish amaliy loyihasi mablag'lari hisobidan to'liq ta'minlandi. So'nggi yillarda iqlimning tobora o'zgarib borishi, cho'l hududlarining kengayishi, noyob o'simliklarning kamayib borishi bu borada kerakli choralarni ko'rishni taqozo etmoqda. Yangicha ko'rinish kasb etgan mazkur biotexnologiya laboratoriyasi ayni shu kabi muammolarga yechim topishni maqsad qilgan. Eng katta qilinayotgan in vitro usulda yo'qolib borayotgan, yo'qolish arafasida turgan noyob turlar, suvsizlikka chidamli kam bo'lgan turlarni ko'paytirilib, bu turlarni albatta tabiatga ekiladi va tabiatga chiqariladi. Bundan tashqari Markaziy Osiyodagi katta gen bank tashkil qilinadi. Bunda o'sha kamyob qizil kitobga kiritilgan yo'qolib borayotgan turlarni hammasini mana shu gen bankda ularni urug' saqlanadi va kerakli vaqtda ko'paytiriladi va ularni qayta qo'rxonalarga va respublikamizning hududlariga ekib ko'kalamzonlashtirishga tavsiya etiladi. Laboratoriyada 10 dan ortiq ilmiy xodimlar faoliyat olib boradi. Ularning aksariyati dunyoning yetakchi ilmiy tashkilotlarida amaliyot o'tab qaytgan. In vitro sharoitida demak o'simliklarni ko'paytirishning afzalliklari bu birinchi o'rinda demak fasl tanlamasligi. Ya'ni xohlagan fasllarda demak bu o'simliklarni biz ko'paytiramiz hamda bu o'simliklarni demak biz kimyoviy tarkibini ham o'rganishni yo'lga qo'yganmiz. Laboratoriyaning texnik bazasini yaxshilashga qaratilgan amaliy loyiha hisobidan laminar shkaflar, quritish pechlari, avtoklav hamda asboblar sotib olindi. Shuningdek, mazkur loyiha doirasida qizil kitobga kiritilgan sumbul va tojik kavragi hamda O'zbekistonning ma'lum hududida o'sadigan noyob o'simlik turlarini ko'paytirish bo'yicha protokollar ishlab chiqilgan. Ayni paytda ixtirolarga patent olish uchun ariza topshirilgan. Sojida Shernayeva, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.
Dasturimizni tibbiyot sohasiga doir mavzu bilan davom ettiramiz. Bugungi kunga kelib nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyoda ko'payib borayotgan endokrin kasalliklardan biri qandli diabet sanaladi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bergan ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi paytda 537 million kishi qandli diabet bilan kasallangan. Bu degani dunyo aholisining 10% qandli diabetdan aziyat chekmoqda. O'zbekistonda esa mazkur ko'rsatkich 365 mingga yaqin bemorni tashkil qiladi. Shundan 4381 nafari yoshlar hissasiga to'g'ri keladi. Muxbirimiz mazkur xastalikni qay tarzda aniqlash, uning oldini olishni o'rganish maqsadida respublika ixtisoslashtirilgan ilmiy amaliy endokrinologiya tibbiyot markazida bo'ldi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Shifokorlarning qayd etishicha qand kasalligining ikki xil turi bor. Bular irsiy hamda orttirilgan turlaridir. Birinchi tur bolalarda uchrasa, ikkinchi turi 40 yoshdan oshgan insonlarda kuzatiladi. Mutaxassislar ularning kelib chiqish sabablariga ham to'xtalishdi. Qandli diabetni insonlarda eng ko'p uchraydigan ikkita tur mavjud. Birinchi tur qandli diabet asosan bolalarda, yoshlarda va 40 yoshgacha bo'lgan insonlarda uchraydi va bunda oshqozon osti bezidan insulin ishlab chiqarilishi buzilishi natijasida kelib chiqadi. İkinci tur qandli diabetda esa oshqozon osti bezi insulinni ishlab chiqaradi, lekin insulin hujayralarining ichiga kirishi mana mashina mexanizmi buzilishi natijasida ikkinchi tur qandli diabet kelib chiqadi. Qandli diabetning ilk bosqichlaridanoq aniqlash bemorni sog'lom hayotga qaytarishda juda muhimdir. Xastalik nazoratga olinsa, bemorlar og'ir asoratlarsiz hayot kechirishlari kafolatlanadi. Endi aniqlangan, hali asoratlari bo'lmagan bemorlarda 3tagina tavsiya buyursak, bu bemorlarda asoratlar ham bo'lmaydi. Lekin oldimizga, ya'ni shifokor ko'rigiga asoratlar bilan, ya'ni yillar mobaynida o'zini holatini bilmagan bemorlar kelsa, ularni davolash uchun ketadigan dori vositalari anchalik salmoqli bo'lib, bu kasallikni davolashda ham shifokor, ham bemor uchun bir qancha qiyinchiliklarni keltiradi. Respublika ixtisoslashtirilgan ilmiy amaliy endokrinologiya tibbiyot markazida qandli diabet singari endokrin kasalliklarini erta aniqlash va uni davolash bo'yicha yuqori malakali xodimlar jamlangan. Maqsad aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish ko'lamini yanada kengaytirishdir. Shahribonu Hojiyeva, Jahongir Qosimov, Yoshlar. Qashqadaryolik Oybahor Xudoyberdiyeva bir necha yillardan buyon nogironligi bo'lgan turmush o'rtog'iga qaraydi. Boshqa ish qilishga vaqt yo'q, lekin uning bu faoliyati bir necha yillardan buyon ish staji sifatida baholanmayotgan ekan. Muharriyatimizga shu mazmundagi murojaat kelib tushgan edi. Mavzuni o'rganish uchun manzilga yetib borgan qashqadaryolik muxbirimiz Zulfizar Kamolova muammoning hal bo'lganiga guvoh bo'ldi. Bizning navbatdagi lavhamiz shu haqda. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Dam mahallasida yashovchi fuqaro Oybahor Xudoyberdiyeva telekanalimizga murojaat qilib, imkoniyati cheklangan turmush o'rtog'ining qarovchisi ekanligi va bu jarayonda unga ish staji berilmayotganligi, 2024-yilda ayollar daftariga ro'yxatga kiritilishini hamda farzandini yoshlar daftariga kiritishni so'rab murojaat qilgan. Ushbu murojaat yuzasidan o'rganishlar olib borish va muammoga ijobiy yechim topish maqsadida tuman hokimligi tomonidan tashkil qilingan ishchi guruh vakillar bilan birgalikda fuqaroning xonadoniga bordik. Ishchi guruh vakillari fuqaro Oybahor Xudoyberdiyeva va uning otasi bilan uchrashib, yuqorida ko'rsatilgan murojaatlar yechimi yuzasidan ular bilan suhbatlashdi. O'rganishlar davomida Oybahor Xudoyberdiyeva imkoniyati cheklangan turmush o'rtog'ining qarovchisi sifatida unga ish staji tayinlanishi belgilanib, tegishli hujjatlarni rasmiylashtirish jarayoni boshlab yuborildi. Shuningdek, Oybahor Xudoyberdiyevaning o'zi ayollar daftariga va uning o'g'li yoshlar daftariga kiritiladigan bo'ldi. Xudoyberdiyeva Oybahorning murojaati yuzasidan tuman hokimining ishchi guruhi to'liq o'rganishdi. O'rganish jarayonida fuqaramiz turmush o'rtog'i birinchi guruh nogironligi bo'lganligi sababli qarovchi yetib kelayotganligi va qarovchi bo'lgan davrlarga staj yozib berish haqida tushuntirildi. O'g'illari 14 yoshli o'g'li Ruziqulov Yusufbekni yoshlar daftariga kiritilishi, Xudoyberdiyeva Oybahorni ayollar daftari 5-chi bosqichi 3-chi toifasiga kiritish haqida to'liq tushuntirishlar olib bordi. Aslida fuqaroning bu muammosi allaqachon hal bo'lishi kerak edi. Mas'ullarning e'tiborsizligi sabab shu kungacha o'rganilmagan. Har bir murojaat ortida kimningdir taqdiri yotganini unutmasligimiz kerak. Murojaatchilar gapira olmasa-da qaratilgan e'tibor va g'amxo'rlikdan muammolari ijobiy yechim topganidan minnatdorchiliklarini izhor qilishdi. Zulfizar Kamol va Ma'ruf Mustafoyev, Qashqadaryo yoshlar.
Nodirbek Abdusattorov Tata Steel Chess turnirida mag'lubiyatsiz yurishini davom ettirmoqda. Qatarda o'tayotgan Osiyo Kubogida guruh bosqichini birinchi tur uchrashuvlari yakunlandi. Navbat sport xabarlariga. Shuklarda Avstraliyaning Adelaide shahri paravelosportning shosse yo'nalishi bo'yicha jahon kubogi birinchi turga mezbonlik qilyapti. Quvonarlisi unda ishtirok etayotgan terma jamoamiz a'zosi Fatima Soipova yo'llar o'rtasida T1 klassda kechgan poygalar yakunida bronza medalni qo'lga kiritdi. E'tiborli jihati, bu natija O'zbekiston paravelosporti tarixida jahon kubogida qo'lga kiritilgan dastlabki medal bo'ldi. Bundan tashqari sportchimiz Parij 2024 yozgi paralimpiya o'yinlari yo'llanmasi uchun muhim reyting ochkolarini ham naqd qildi. Vaykanzi shahrida shaxmat bo'yicha xalqaro Tata Steel Chess musobaqasining 4-chi kuni ortda qoldi. Musobaqaning Masters guruhida 4-chi partiya o'yinlari o'tkazildi. Aytib o'tganimizdek, ushbu turda Fransiya vakili Alireza Firujaga qarshi dona surgan grossmeysterimiz Nodirbek Abdusattorov durang qayd etdi. Ushbu natijadan so'ng uning hisobidagi ochkolar soni 2,5 taga yetdi. Abdusattorov ayni damda turnir jadvalining 5-chi pog'onasida boryapti. Bugun musobaqada dam olish kuni hisoblanadi. Eslatib o'tamiz, Nodirbek galdagi turda xitoylik Wei Li bilan raqobatlashadi. Yangi davr ijodiy jamoasi sizlar uchun yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalar hozircha mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Dasturimizdan o'rin olgan va boshqa qiziqarli xabarlarni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda ham kuzatib borishingiz mumkin. Omon bo'ling.